Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlüğü haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşılayınız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarık Türkistan ve dünyadaki gün tertipte bulunan haberlerine huzurunla sunuş getirmiş. Kınamsız dikkatler ekranımızı bulsun. Avrupa İttifakı Xitay'a texama qattıq qol bo'lishni talab qildi. Yevropa İttifakı Taşqi İşlar Ministerleri Xitay Komünistlarına texama qattıq qol bo'lishni talab qildi. Fransiya Xalqaro Radiosining 18-ci oktyabrdagi xabarida bildirilishicha Markaziy Axborot Agentligi Angliya pul muomila vaqt kesidan naql keltirib xabar qilishicha Yevropa İttifakı'a a'zo davlatlarning Taşqi İşlar Ministerleri yozgan 5 betlik dokumentda Yevropa İttifakı'nın Xitayning tor va boshqa tahdidining oldini olish jihatida Amerika bilan texama quyuq hamkorlashishni tavsiya qilgan. Shundaqla Xitayning tashqi ta'minlash zanjirining ko'p xillashishi va Hindiy-Tinch okeanidagi boshqa davlatlar bilan bo'lgan munosabatni chuqurlashtirish masalasidagi tahdidga taqobil turishga chaqirgan. Mazkur Yevropa İttifakı hujjatida navbatdagi Yevropa siyosatida Xitayni hamkorlashquvchi raqobatchi deb muomala qilishning vaqti o'tganligi o'tirg'i qo'yilgan. Dokulat yana Yevropa İttifakı bilan Xitay o'tirisidagi yoshirin hamkorlikning klimat o'zgarishi, muhit va sog'lomlik masalasi bilan cheklanishi, Yevropa İttifakı'nın Xitayning yerim o'tkizguch sanoati va bir qism kam uchraydigan metallarga tayinishi, Yevropa İttifakı'ga nisbatan strategik ojizlik bo'lib hisoblanadiganligi o'tirg'i qo'yilib, savdo sohasida o'ziga tayinishni kengaytirish talab qilingan. Bildirilishicha Yevropa İttifakı'ga a'zo 27 davlatning rahbarlari 20 oktyabr boshliqlari yig'ini chaqirib, Xitay masalasini muzokara qildi ekan. Yevropa İttifakı Tashqi ishlar ministrlari dushanba kuni Lyuksemburgda yuqorida tilga olingan hujjatlarni muzokara qilib ochilmoqchi bo'lgan yig'iniga tayyorlik qilgan. Yevropa İttifakı'ning bir yuqori darajalik amaldorining ko'rsatishicha, eng yangi baholashda Xitayning o'zgarishga texicha tayyor bo'lmaganligini faqat iqtisod sohasida emas, balki siyosiy sohada mo Yevropa ittifoqiga nisbatan to'liq raqobatchi bo'lishi kerakligi aniq ko'rsatilgan. Yevropa amaldorlari yana Xitoyning Rossiyaning Ukrainaga tajovuz qilish qilmishini maxfiy qo'llaganligini, Tayvanga qaratilgan hujumni kengaytirganligini, Hong Kongda kishilik huquqni ko'zga ilmaganligini, Uyg'urlarni bostirish qatorliq jinoiy qilmishlarini alohida tilga olgan. Angliya Xitay konsulxonasi amaldorini chaqirtib norozilik bildirdi. Angliya tashqi ishlar vazirligi Xitay konsulxonasi xodimlarining Hong Kong fuqarosini urg'onligi sababli Xitayning Angliyada turishliq konsulxona amaldorini chaqirtib yuz bergan ishlardan qattiq andisha qilganligini ta'kidlagan. Fransiya xalqaro radiosining 18 oktyabrdagi xabarida bildirilishicha Angliya tashqi ishlar vazirligi seshanba kuni kechda Xitayning Manchesterdagi konsulxona oldida va ichida Hong Kong fuqarosini urg'onligi sababli Angliyadagi Xitay konsulxonasi xodimi Yang Xiaoguangni tashqi ishlar vazirligiga chaqirtganligini dalillagan. Angliya taraf Xitay amaldoriga Manchesterdagi bosh konsulxonada yuz bergan voqeadan qattiq andisha qilayotganligini ta'kidlagan. Angliya tashqi ishlar vazirligining ko'rsatishicha Angliya tashqi ishlar vaziri James Cleverley'ning yo'l-yo'riqiga asosan Angliya tashqi ishlar vazirligi taraqqiyot bo'limi Xitay va Sharq Shimol Osiyo bo'limining mudiri Chu Danlian Yang Xiaoguangni chaqirtib ko'rishgan. Chu Danlian Xitay tarafiga yana bir qatim ta'kidlab, Angliyaning xalqning tinch namoyish qilish huquqini qo'g'daydiganligini, Angliyadagi barliq diplomat va konsul xodimlarining Angliyaning qonun nizomlariga hurmat qilishini umid qilganligini bildirgan. Bildirilishicha 22 sentabr vazifaga o'ltirgan Angliyaning Osiyo ishlariga mas'ul muavin tashqi ishlar vaziri Zak Goldsmith axborot e'lon qilish orqali bayonot e'lon qilib, Angliya tarafining seshanba kuni Xitoy tarafiga mazkur masaladagi maydonni aniq o'tirg'i qo'yib, Xitoyning chuqur kishilik huquqi hurmat qilishi kerakligini o'tirg'i qo'yganligini bildirgan. Egilnishcha Xitoyning Angliyada turishliq bosh elchisi Jiang Zeguang navbatda Angliyada emas bo'lib, Shunga Yang Xiaoguang Angliya tashqi ishlar vazirligi tomonidan chaqirilgan. Yang Xiaoguang Xitoyning Angliyadagi 2-chi yuqori darajalik diplomati bo'lib, Chu Danlian Angliyaning Xitoydagi bosh elchixonasining siyosiy maslahatchisi ekan. Ma'lum bo'lishicha Manchester saqchilari voqeani tekshirishni boshlagan bo'lib, qoida bo'yicha elchixona va konsulxona rayonlariga faqat elchixonaning ruxsati bilan kirgili bo'ladigan bo'lib, bu sohada diplomatik xodimlarning belgilik kuchi bor ekan. Ammo elchixona va konsulxona rayonlarida yuz bergan jinoiy ishlar delolari yanada Angliya qonuni tomonidan bartaraf qilindi ekan.
Yaponiya bilan Avstraliya Xitoyga qarshi mudofaa hamkorlik kelishimi tuzmoqchi. Yaponiya bilan Avstraliya rahbarlari Xitoyning dengizdagi tajovuzchilik qilmishiga qarshi yangi bexatarlik hamkorlik kelishimi ustida izlanmoqda. Amerika ovozining 18-oktyabrdagi xabarida bildirilishicha, Yaponiya bosh vaziri Fumio Kishida shanba kuni Avstraliya ziyorati jarayonida Xitoyning tez sur'atda kuchayotgan harbiy ishlariga taqobil turish uchun ikki davlat mudofaa hamkorligini qanday kuchaytirish masalasini muzokara qilgan. Bu yil 1 ayda Fumio Kishida va ayni vaqtdagi Avstraliya bosh ministri Scott Morrison tarixiy Avstraliya-Yaponiya o'zaro mudofaa shartnomasi deb atalgan kelishimni imzolagan edi. Bu shartnomada qonuniy va ma'muriy to'siqlarni chiqarib tashlab, aloqador qurolli kuchlarning qarishtirib davlat ichiga o'zaro kirish krizga yo'liqqanda qarishtirabki tizdan harbiy yordam berish maqsad qilingan. Bu shartnomada yana har ikki taraf askarlari har qatim qarishtirabning davlat tavalligiga kirib mashq qatnashish uchun alohida shartlarni kengashishning hojati yo'q ekanligi bildirilgan. Fumio Kishida yana oldingi hafta Kanada tashqi ishlar ministri Melani Juli bilan to'ralg'usida ko'rishib, bexatarlik sohasidagi hamkorlikni kuchaytirish to'g'risida kelishim hosil qilgan. Bunundan ilgari ikki davlat bexatarlik sohasidagi hamkorlikni kuchaytirish uchun ikki taraf harbiy axborot uchurlarini tahrirlay oladigan axborot qo'g'dash kelishimini imzolash to'g'risidagi suhbatni rasmiy boshlaganligini, Yaponiya qo'g'dunish qismlari bilan bo'lgan hamkorlikni ilgari suradiganligini e'lon qilgan. Yaponiya Amerikadan boshqa ittifoqdoshlari bilan aktiv hamkorlashib, Xitoyning rayondagi besimiga taqobil turish uchun bexatarlik hamkorligini kuchaytirmoqda. Xitoy amaldorlari Yaponiya bilan Avstraliyaning hamkorligi haqida davlatlar o'rtasidagi munosabat va hamkorlik rayondagi davlatlar o'rtasidagi o'zaro tushunish va ishonchni kuchaytirishi, rayon tinchligi va muqimligini qo'g'dashga yordami bo'lishi, uchinchi tarafning manfaati ziyonga uchurmasligi kerak deb bildirilgan. Germaniya Xitoy bilan iqtisodiy beqinish munosabatining takrorlanmasligi kerakligini bildirdi. Germaniya tashqi ishlar ministri Annalena Baerbock Germaniyaning Rossiya bilan bo'lgan iqtisodiy beqinish munosabatining Xitoy bilan takrorlanmasligi kerakligini ta'kidladi. Turkiya ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, Annalena Baerbock poytaxt Berlinda Koerber fondi jamiyati uyushtirgan tashqi siyosat munbirida so'z qilib, Germaniyaning mustabid hokimiyatlari bilan tuzum raqobatiga tayyorlik qilishi kerakligini bildirdi. Baerbock Rossiya bilan bo'lgan yaqinqi mazgildagi munosabatlarda sodir qilingan xatoliklardan saboq olishning lozimligi tarafga hammaning diqqatini tortib, Germaniya Rossiya energiyasiga bo'lgan beqindiligi to'g'risida Sharqiy Yevropadagi sheriklarining ogohlantirishiga parvo qilmadi. Biz chuqur bunday xatolikni qayta sodir qilmasligimizga kafolatlik qilishimiz kerak. Buning ma'nosi Xitoyga qaratgan siyosatimizda buni texmo qat'iylik bilan hisobga olishimiz lozim deganlik bo'ldi, dedi. Germaniya bosh ministri Olaf Scholz oldingi hafta Germaniyadagi savdo munbiri yig'inida Xitoy bilan bo'lgan raqobatda iqtisodiy munosabatni uzib tashlashning xato usul ekanligini o'tirg'i qo'ygan edi. Yaponiya parlament a'zolarining Yasukuni ibodatxonasini ziyorat qilishi Xitoyni bearam qildi. Bir qism Yapon parlament a'zolari poytaxt Tokiodagi qadimki Yapon militarizmining simvoli ekanligi ilgari surilayotgan talash-tortishliq Yasukuni qabristonligini ziyorat qildi. Turkiya ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, asosliqi Yaponiya o'qituvchilar sepidagi yuzdak parlament a'zosi kuzpasli bayrami doirasida poytaxt Tokioning Kudankita rayonidagi Yasukuni butxonasiga bordi. Guruhi boshliqi shundoqla hokimiyat beshidagi Liberal Demokratlar partiyasi parlament a'zosi Aysawa Ichiro ziyorat orqali tinchlikning ahamiyatini qalblarga yetkazishni ko'zlaganliklarini aytdi. Aysawa bosh minister Kishida Fumioning butxonasiga gulchambarak avatishiga izohat berib, uning bu gulchambarakni urushning qayta takrorlanmasligi tiligi bilan avatganligini ilgari surdi. Davlatning yuqori darajalik rahbarlarining Koni Yapon militarizmining simvoli ekanligi ilgari surilayotgan ibodatxonaga qilgan ziyorat va ianalari ba'zida Xitoy va Janubiy Koreya qatorliq qo'shin davlatlarining qattiq norozilik bildirishini keltirib chiqardi. 1869-yilda selingan Yasukuni butxonasi 2-chi dunyo urushida qazo qilgan 2 million 500 ming kishining xotirasini hurmatlash yuzasidan selingan deb qaraladi. Yasukuni butxonasining salohiyati 1978-yilda 14 urush jinoyatchisining muqaddas kishilar deb qabul qilinishidan buyon talash-tortish qilinib kelmoqda.
Estoniya Rusiyani terrorchi davlat deb e'lon qildi. Estoniya parlamenti Rusiyani terrorchi davlat deb e'lon qildi. Turkiya ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, Estoniya parlamenti tomonidan bu haqda e'lon qilingan bayonotda mundaq deyildi. Estoniya parlamenti Ukraina parlamenti va xalqaro tashkilotlarning chaqiriqini qo'llab, Rusiya hukumatini harbiy harakatlarga o'rtoq taqobil turishga tegishlik terrorchi Moskva hokimiyatini va Rusiya federatsiyasini terrorizmni qo'llovchi davlat deb e'lon qilishni qarorlashtirdi. Bayonotda xalqaro jamiyatni shunday qarorlarni chiqarishga chaqiriq qilindi. Shuning bilan Litvaniya va Latviyadan keyin Estoniya Rusiyani terrorchi davlat deb e'lon qilgan Baltiq dengizidagi 3-chi davlat bo'ldi. Turkiyaning erkin etish 2022 nomliq harbiy manevri Anqarada boshlandi. Turkiya armiyasining o't kuchi namoyon qilindigan erkin etish 2022 nomliq harbiy manevrida nishonlar dal zarbalar berilib yo'qotildi. Turkiya ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, manevr Anqaraning Polatli nohiyasidagi general Nahid Shanoğlu o'q etish va manevr rayonida boshlandi. 34 davlatning harbiy diplomatlari qatnashgan manevrga davlat mudofaa ministri Xulusi Aqar bilan har qaysi qismlarning qo'mondonlari va alohida qism qo'mondonlik shtabining 825 xodimi ishtirok qildi. Turkiya armiyasining etish kuchi namoyon qilingan manevrga F-16 urush aeroplanlaridan boshqa Atak nomli hujumchi tik uchar aeroplanlari ham qatnashtirildi. Turkiya armiyasi qo'lidagi qurol va sistemalarning o't kuchini ko'rsatdi. Erkin etiş 2022 namlıq harbi maneveride nişallar dəl zərbələr bilən yoxdildi. İraq Türkmenleri vəkillik salahiyyətigi səlqarılışıdın ənsirə vatqallıqını bildirdi. İraq Türkmen Fironti rəisi Həsən Turan Türkmenlərinin yeni hükümətdən uğrun alalmaslıqıdın ənsirə idiqallıqını bildirdi. Turkiya ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, poytaxt Bag'dodda bir turkum jurnalistlar bilan ko'rishgan Hasan Turan Iroqdagi hukumat tashkillashtirish choralari va turkmanlarning ahvoli to'g'risida to'xtaldi. Biz turkmanlarning yangi kabinetga kirgizilmasligidan andisha qilyapmiz. Navbatdagi vaziyat bizni ansiratmoqda degan Turan yangi hukumatning kam deganda bir ijroiya ministrligining turkmanlarga berilishi uchun tirishchanlik ko'rsatayotganliklarini bildirdi. Türkmenlerinin Irak'ın 3. asasi elementi işgallikige işaret kılgan Turan, muavin prezidentlik vazifesinin mu Türkmenlerge berilişi gereklikini oturgu koydu. Irak Türkmen Fronti reisi Turan yana Kerkük'nün vaziyeti üstüde toxtulup, Türkmenler orun almagan herkandak şehir başkuluş hizmetinin muvaffakiyetlik bulmaydıganlıkını tekitledi. Irak parlamenti bu hafta Muhammed Şia Es-Sudani rehberlikide kurulduğun yeni hükümetge bilet taşlaydı. Hürmetli televizyon görüşler, şuna kılıp bir gün haberlerimiz müşahede ahırlaştı. Ertki haberimizi görüşürüzce sizlerine Cenab-ı Allah'a taşırmız. Şuna kılıp programı ahırda ekran arkasındaki barlı hizmet taşırmağa köptün köp rahmet edin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.